Ehsonimiz boshlanganga 18 minut bo'ldi. Qarab turibman. Roppa rosa 30 minutda yakuniga yetadi. 30 minutda yakuniga yetadi. Qo'ldan kelgancha ayamanglar, iltimos. Opajon, karta raqamlaringizni qayta-qayta gapiravering. Qayta-qayta qo'ldan kelgancha. 44 63 Ha, Zamira, muzika. 44 63 09 00 09 00 35 89 35 89 42 55. 42 55. Qaysi bank, kim chiqadi? San SQB chiqadi. Hayit Bomurod xo'jayinning viza kartalari bu ham. Ha, xo'jayingizniki? Xalqim поделиться, xalqim поделиться. Bileklar akam, rahmat. Davom etamiz. Donator tog'alar, donator opalar, millionga qarab, millionga qarab, millionga qarab. Qo'ldan kelgancha iltimos. Xalqim ham qarab turgani yo'q, bilaman. Mana shu yerda kuzatib turgan oddiy xalqim ham qarab turgani yo'q, bilaman. U insonlar ham qo'lidan kelgancha faol, qo'lidan kelgancha aktiv bo'lishyapti. Rahmat. Navruz братан! Hammalaringizga rahmat. Ey! Alloh rozi bo'lsin. Abdullayev! Mashalloh! Menga emas, akalar, adashib menga urib yuboryapsizlar. Jon jigarlar, adashib men tomonga urib yuboryapsizlar. Bu tomonga. Mana shu qizchamizni xursand qilinglar. Mana shu jiyanimizni xursand qilinglar, tog'alar. Meniki yo'rinda, men o'yinimni qilib ham, tirikchiligimni qilib, ishimni qilib ketaveraman. Shu qizchamiz tuzalib ketsa, men shunaqa xursand bo'laman. Zaidaxon, rahmat! Ya mashalloh! Alloh rozi bo'lsin. Hammadan 750 mingga chiqdik. 750 mingga chiqdik, o'g'alar. 750 mingga chiqdik, o'g'alar. To'xta, to'xtamaylik, iltimos, jon tog'alar. To'xtamaylik, qo'ldan kelgancha, akalar, opalar, qo'ldan kelgancha, qo'ldan kelgancha to'xtamaylik. Qo'ldan kelgancha bu tomonga, adashib men tomonga urib yuborayotgan aka uka singillarim, adashmanglar bu tomonga, iltimos, boricha. Mayli sher bo'lmasin, mayli bir bo'ri bo'lmasin, ot bo'lmasin, tuya bo'lmasin. Qo'ldan kelgancha bitta dona gul bo'lsa ham. Mana shu ishonaman. Millionga qarab boraylik, hammamiz birlashgan holatda. Qo'limizdan keladi, jon jigarlar, hamma birlashgan holatda bu tomonga. Bu tomonga hammamiz. Gulilolaxon, qanday настроения laringiz? Yaxshimi? Zo'rmi? Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolasa zo'r bo'lib ketadi hammasi. Oyda 15 yorug', 15 qorong'i. Mana Xudoyim shu kunga to'g'ri kelgan ekan. O'sha kuni nasibangiz, o'sha kuni rizqingiz yo'q ekan. Men to'g'ri tushundim, siz xafa bo'lmang. Men o'zim ham sal xafa bo'ldim. Menda o'ylab qarasam, baribir biz Alloh oldida oddiy bir bandamiz, oddiy bir qulimizda Xudoyimda aytgani bo'ladi xolos. Allohim shu kunga to'g'ri kelgan ekan, mana shuncha akalaringiz, shuncha opalaringiz sizga yordam beryapti. Barchasidan Alloh rozi bo'lsin. Amir 511. Rahmat Sardorjon, sizga ham. Alloh rozi bo'lsin. Alloh akam, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh, shuncha inson ehsonga birlashdi. Bunaqasi kamdan kam bo'layotgan narsa. Barchalaringga kattakon rahmat. Voy voy, Borzi akam! 800 mingga chiqdik. 800 mingga chiqdik, xaloyiq. Rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Почти 800 ming akalar, millionga. Ehsonimiz boshlanganiga, ehsonimiz boshlanganiga roppa rosa 20 20 yo'q, 20 emas, 10 19 minut 20 minutga qarab kelyapmiz. 19 minut 20 minutga qarab kelyapmiz. 10 minut qoldi. Akalar, 10 minut qoldi. Opalar, 10 minut qoldi. Ayamanglar, iltimos. Iltimos sizlardan. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, butun Afg'oniston, butun barchalaringni, O'zbekiston, hammalaringdan men mana shunday kallamni mana shunday boshimni egib turib iltimos qilaman. Men mana shunday egilib turib iltimos qilaman. Shu qizchamiz tuzalib ketsin. Shu qizchamiz tuzalib ketsin. Shu pul bilan bitayotgan ish ekan. Yaxshi bo'lib ketayotgan. Sizlarni duo qilib turganlaring, sizlarni qo'llab turganlaring, mana shu ekranda orqasidan bo'lsa ham qo'ldan kelgancha поддержка qilayotganlaring evaziga tuzalib ketsa. Alikum! Rahmat hammalaringizga. Rahmat aka. Rahmat. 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 Kattakon rahmat, kattakon rahmat. Meni akalarim, meni opalarim, bizani kimdirlar yomon deydi, bizani kimdirlar yomonlaydi, ko'ralmaydi. Nulun! Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh! Mashalloh, mashalloh. Yetti yot begona. O'zimizni jigarimiz, o'zimizni singlimiz, o'zimizni onamiz bo'lishmasa ham, xuddi o'zimizni onamiz, o'zimizni jiyanimizdek qarab, shuni qizchamizni dardiga sherik bo'lib, o'zini rizqidan, o'zini tashvishdan orttirib qo'llab turgan, mana shu yerda turgan butun донатор akalarim, opalarim, xalqim, hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Kim yomon desa deyaversin. Biza yo'limiz, maqsadimiz aniq. Дальше odamlarga yordam berishdan to'xtamaymiz. Xalqimizga foydamiz tekkizishimizdan to'xtamaymiz. Rahmat. Voy voy, delete account. Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat, kattakon. Millionga qarab ketyapmiz. Millionga qarab. Akalar, opalar, millionga qarab ketyapmiz. Xalqim, iltimos, qo'llashda to'xtamanglar. Kattalarga voy voy voy, voy tog'am 850 ming. Musulmon rahmat. Zamira. Hozir rahmat. Вот. Иди. Hammalari kuzatib turib shu narsaga Zamira yordam hayron, berib do'stlar. Zamira hayron. Вот. Вот. Вау, молодцы. Вау. Ребята, rahmat, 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 rahmat. Это Katta. сильно. Это сильно. Kattakon rahmat. Rahmat, Sardorjon, sizga Kattakon. Bu rahmat. qizga ham kattakon rahmat. Mana shu qiz, opajon, mana shu qiz, ishonmaysiz, 2 kundan beri xafa edim, bilasizlar sizdan. O'sha kuni chiqolmagan holat tushunmovchilik uchun. Shu qiz meni uxlatgani yo'q. Keladi, qizchaga deydi, qachon yordam berasan deydi, menga aytadi. Qizchaga deydi, qachon deydi, biza deydi, yordam beramiz deydi. Nima uchun deydi, sen yordam bermayapsan? Qo'lingdan keladi, nima uchun yordam? Mendan bir kun arazlab yurdi. Kecha ketdim buni oldidan. Dubayga ketdim. Sen deydi, ochmading, qizga deydi, yordam bermading. Bu xafa mendan. Tushunyapsizmi? Gel. Çok Сильно, это четко, это я очень Zamira, Qo'llaringiz Zamira, shukur. спасибо большое. Спасибо большое, Zamira. Qo'llaringga shukur. Вот. Вот. Akalar, opalar, Sardor, ehson super, qilayotgan Sardor. barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. O'zi ehsonimiz yakunlanishiga nasib bo'lsa, mana bir 8 minut, 7 minut qoldi. Millionga ozgina qoldi. Chiqolmaymizmi? Chiqolmaymi? Opajon, bitta karta raqamlarini yana qaytarib ayting. Xudo xohlasa. Bitta ayting karta Vizani raqamlarini. qaytib aytaymi? Viza aytaymi, ipat anaqa qilaymi? Ayting, O'zim qanday kartangiz bo'lsa ayting, kimga qanday qulay tashlab yuborishaveradi. 56 14 56 14. Oddiy karta. 68 18. Zero Max 68 18. 17 90. 17 90. 00 32. 00 32. Kim Hamkor chiqadi? bank. Kim? Sobira Hamkor Zilola, bank. men o'tirgan. Men chiqaman, Sobira Zilola. Yana bitta qaytar. Iloji bo'lsa yana bitta. 56 14. 56 14. 68 18. 68 18. 70 17 90 17 90. 17 90. 00 32. 00 32. Ey Alloh rozi bo'lsin. Barchalaringdan. Ism, familiya, qaysi bank? Birdan qaytarib ayting. Sobir va Zilola, Hamkor bank. Mashalloh, Alloh rozi bo'lsin. Kim tashlayotgan bo'lsa ham bizga qorong'i, kim tashlayotgan bo'lsa ham nasib bo'lsa Allohdan ajrini olsin. Bizdan qaytmasa Xudodan qaytsin. Karta raqamlarga bee'tibor bo'lmanglar. Sababi karta raqamlarga kimdir ozroqgina bo'lsa ham ko'mak qilayotgan bo'lsa, ertaga mana shu qizchamiz tuzalib ketish uchun ko'mak qilishyapti. O'sha million. Ali tog'am, Alloh rozi bo'lsin barchalaringdan. Million o'g'illar, million давай. 3 minut qoldi. Tugatamiz ehsonni. Iltimos, biz yarim soat qo'ldan kelgancha harakat qilishga mana qilyapmiz. Buyog'ini nasib bo'lsa kelgusida ham qilamiz. Nasib bo'lsa kamini Xudodan so'rasin, Xudo to'ldirsin. Biza faqat e'tiborsiz bo'lmagi. Mana shu yerda qo'ldan kelgancha qarayapmiz. Nasib bo'lsa mana 1 millionga chiqdik. Voy voy voy, Diyoraxon. Zamira, это аудитория как СНГ, Туркменистан, Таджикистан, Афганистан, Казахстан, Узбекистан, Красавчик. Turan akam, Mashalloh, rahmat sizlarga. Qirg'iziston, mashalloh. Barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Hammalaringizga Kattakon. Rahmat. Opajon, vizani so'rashyapti. Vizangizda ham bitta ayting. Viza kartangizda ham bitta ayting. 44 66. 44 66. 14 84, 14 89. 14. Qarang, opajon, iltimos. Tutilmang, chunki ko'pchilik eshitib, eshitmay qolishi mumkin. To'rtta to'rttadan shoshilmasdan qaytaring. 44 66 44 66 14 89 14 89 21 87 21 87 84 72. 84 72. 2. Hayitov Chiqadi? Bobomurod. Hayitov Bobomurod. Saidov Bobomurod chiqadi. Qaysi bank? Hayitov, Hayitov Hayitov, Bobomurod. Hayitov Bobomurod. Ipoteka. Ipoteka bank. Alloh rozi bo'lsin. Kim tashlayotgan bo'lsa ham, Alloh rozi Rahmat bo'lsin. hammalaringizga. Opamiz sizlarni bir chiroyligina Tashakkur. Duo qiladilar, xudo xohlasa. 1 minut qoldi. Akalar, millionga chiqolmaymizmi? Ehsonimiz tugashiga 1 minut yoki 2 minut qoldi. Yarim soatdan uzog'i kerak emas, yarim soatdan uzog'i bo'lmaydi. Biz millionga chiqishni olamiz. Shuncha qildik, million qilolmaymizmi, tog'alar? Million. Million. Qo'ldan kelgancha million. Jon jigarlar, million. Akalar, million. Qo'limizdan keladimi? Ozgina, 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 ozgina. Как один минут закончился как. Через одну минуту Да. закончится Да, сбор. закончился, да. Akalar, Alloh rozi bo'lsin. Martabanglar bundan-da ziyod bo'lsin. Davlatinglar bundan-da buyuk bo'lsin. Rahmat. Hech kimni uyida yomon kun bo'lmasin, tashvish bo'lmasin. Barchalaring topgan tutganlaring to'y tomoshalarga buyursin, yaxshi kunlaringga buyursin. Mana shu yerda kartalarga tashlab turgan, bizani to'g'ridan to'g'ri qo'llab turgan donator akalarimiz, ko'pchilik musofirda yurgan akalarimiz, opalarimiz, boshlaring omon bo'lsin. 1 minut qoldi. 1 minut qoldi. Voy, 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 Bozor tog'om. Mashalloh. Rahmat. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. 1 minut qoldi. 1 minut qoldi. Akalar, 1 minut qoldi. Qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha. Rahmat. Alloh- Jiyanim, qandaysiz? Gulilolaxon. Yig'lamang. Gulilolaxon. Rahmat, aka. Вот, Плачет. Плачет, да. Не, не плачь, говорит Замира. Да. Не плачьте, все будет хорошо. Желаю крепкого здоровья. Yig'lamang ekansiz, Gulilolaxon. Yig'lamang. Yig'lamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Shuncha xalq sizni duo qilyapti. Shuncha inson sizni duo qilyapti. Yaxshi bo'lib ketasiz, qizim. Меня уже сестра есть. Сестра есть? Да, это меня сестра. Гулилова? Да, Гулилола меня сестра. У меня сестра есть. Миллион! Миллион! Aka, o'sha kun uzr so'rayman, ko'rmaganimiz uchun. Vaqtingiz olganimiz uchun uzr. Rahmat hammalaringizga, mashalloh. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizga. Ehson qilganlardan hamma rozi bo'lsin, ilohim. Voy, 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 Rahmat voy, voy, hammalaringizga, voy. bolaringizga shukur. Biz uchun kuyib pishganlar hammalaringizga shukur. Sardorjon, sizga, Zamira, rahmat sizlarga. Biza hech narsa Alloh rozi qilganimiz yo'q. bo'lsin. Biza hech narsa qilganimiz Uzr, yo'q. Biza uzr, biz o'sha qo'limizdan kuni kelgancha harakat qildik. chiqolmadik. Biza qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Avvalambor mana shu yerda bizani kuzatib turgan akalarim, mana shu yerda bizani qo'llab turgan opalarim, butun xalqim, donatorlar, sizlar jannatiysizlar. Sizlar jannatiysizlar. Kim nima desa yursin. E'tibor bermanglar. Bizani yaxshiligimizda, bizani mana shunday bir ehson sevarligimizda Allohim bilsa bilsin. Bandasi bilmasa ham, Xudoyim bilsin. Rahmat. Barcha, kattakon hamma barchaga rahmat. Ali aka, Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Уже Zamira. Что? Тебе спасибо большое. И вам спасибо большое. Katta kattakon rahmat. Kattakon Kattakon rahmat. rahmat. Уже закрытие. Сбор? Да, Сбор закрылся? Сбор, сбор закрылся. Voy, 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 menga emas, bu qizchamizga uramiz, o'g'illar. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Bu tomonga, akajon Sheri братан. Mashalloh. Rahmat, rahmat. Kattakon rahmat. Ha, O'sha kuni ko'rmaganimiz, uzr so'rayman. Kechiring, Yo'q, yo'q, aka. Uzr so'ramang. Qiz, singlim, hammasi yaxshi. Как? Говорю, вот. У тебя эмоция как? Эмоции. Команда Сардора. Отдельный rahmat, ребята. Вы сильно молодцы. Просто очень-очень крутые. Добрые. С чистым сердцем ребята, ребятки. Всем от всего сердца rahmat, rahmat, rahmat. Kattakon rahmat. Gulilola, вам крепкого здоровья желаю. Rahmat. Спасибо. Молодец, молодец. Akalar, opalar, opajon, qo'ldan kelgancha harakat qildik. Mana shu yarim soat ichida mana shuncha moneta tushdi. Karta raqamlaringizga qancha tushgan bo'lsa, siz bir chiroyligini xalqimizga duo qilib qo'ysangiz, men hozir 30% menga ham tushdi. Men uni yechaman, unga qo'shib hozir tushgan, menga tushgan mana shu sizni rizqingizga qo'shib, Zamira bilan birgalikda, buni ham atagani bor ekan sizlarga, meni ham ataganim bor, hammasini Mashalloh. kartalaringizga tashlab, mana shu yerga tushgan pulni hammasini sizlarning kartalaringizga tashlayman. Bitta chiroyli meni duo qilib qo'ysanglar, ertaga Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketsa shu qizim bo'ldi. Menga boshqa hech narsa Rahmat. kerak emas. Qizim, bitta duo bering. Voy, Zamira, voy, voy. Voy, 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 voy. Allohim borlaringizga, Allohim borlaringizga shukur. Sizlarni doim Allohim asrasin. Hammalaringizga katta rahmat. Hozir to'rt umuman kelmayapti. Bu aylangan aylanyapti faqat. Borlaringizga shukur. Dunyo turguncha turinglar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Man kuzatib turgan hammalaringizga katta rahmat. Borlaringiz, Allohim bundan-da ko'pini bersin. Menga shuncha berganlaringiz uchun. Sardor aka, sizga katta rahmat. Boringizga shukur, aka. Dunyo Ya, sizga turguncha rahmat. Aytganingiz kelsin. Onajon, ayting. Allohim. Hammalaringizga rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlab, bizni bee'tibor qoldirmaganlaringiz uchun ham rahmat hammalaringizga. Shu qizim tuzalib, O'zbekistonga sog' salomat yetib, hech ham dard ko'rmasin. Onalarga qiyin, farzandi bilan sinasin, onalarga qiyin. Biz to'kilib bo'lgandik, sizdan umidimiz faqat sizdandi. Alloh siz bizga yetkazdi. Qiyinchilik bilan bo'lsa ham bizga sizni yetkazdi. Allohim bor, men faqat Allohga ishonaman. Allohimni panohida bo'ling. Ota-onangizga rahmat, Sardorjon. Aytganingiz kelsin. Zamiraga ham rahmat. Zamirajon, Zamira asalim, siz borki, shu inson oldiga turganingiz borki, o'zi bir chiroylida. Men borki, sizlarga havas qildim. Allohim, meni qizim borki, sizda shu ehson ehson beruvchilardan bo'lib yetishsin, ilohim. Aytganingiz kelsin. Ilohim, Alloh panohida bo'linglar. Alloh asrasin hammalaringizni. Hammalaringizni, opalarim, akalarim, iltim, hammalaringizni Alloh o'zi sizlarni panohida asrab yursin. Mashalloh, meni Ehsonlari qizimni qabul bee'tibor bo'lsin. Musofirda qoldirmasdan. yurganlarni boshi omon bo'lsin, opa. Hamma musofirdagilarimizni ham boshlari omon bo'lib, Alloh o'z panohlarida asrab yursin. Aytganingiz Amin. kelsin. Amin. Allohu akbar. Opajon, bizdan rozimisiz? Roziman, Sardorjon, ming ming roziman sizdan. Xudo xohlasa jiyanim tuzalib ketsin. Bizada boshqa hech narsa kerak emas. Mana shu tushgan, o'tkazgan ehsonlar orqali o'z ehtiyojiga ishlatib, jiyanimizni, Xudo xohlasa, operatsiyasini tezlashtiringlar. Men sizlarga ertaga обед dan keyingacha aloqaga chiqaman. Biz o'zimizda ham sizlarga bir ataganimiz bor. Kamini Allohimni o'zi to'ldirsin. Qizim, Rahmat. xursandmisiz? Rahmat, aka. Joningiz Katta sog' bo'lsin. rahmat. Akalarimni, opalarimni, xalqimni unutmang. Faqat duo qiling. Faqat bu insonlarni duo qiling. Bunday insonlar dunyoda bitta, bu insonlar hammasi. Mana shu yerda turgan, kuzatib turgan jamiki insonlar dunyoda bitta. Bunaqa auditoriya, bunaqa bir ehsonsevar insonlar dunyoda yo'q, javob beraman. Bu ham hayron qoldi mana. Opajon, bizga ruxsatmi? Rahmat. Alloh rozi bo'lsin, Sardorjon. Rahmat, salomat bo'ling. Boringizga Salomat shukur. bo'ling. Qizimni, qizimni asrang. Men bitta singlim bo'ldi, Gulilola degan. Xursand bo'ldim. Salomat bo'ling. Alloh siz shifo bersin, Gulilolaxon. Joningiz sog' Rahmat. bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p. Как настроение, Замира? Четко. Я даже сама Чётко, да? заплакала, да. Ты Очень. плакала? Я слезы пускала. Yig'layapti. Voy, a nima u? O'ris qizini kim yig'latdi? O'ris qizini nima uchun yig'latdinglar? Bu yig'laganini ko'rmay yig'layapti mana bu. Mana u oq quloqcha yig'layapti, o'g'illar. Mana oq quloqcha yig'layapti. Как эмоция, как? Одна Эмоции. минутка говорю. Безумно круто, ребята, вы мощь. Спасибо всем огромнейшее за вот этот чудесный эфир. Просто девчонки закрыли сбор, и сейчас девочка будет здорова. Очень круто. Замира. Ребятки, всем rahmat. Да. Вот, вот это. Что это? Это омин, это дуо. Как я говорю, вот это. Ilohi amin. Mana shu yerda bizni kuzatib turgan akalarim, opalarim, musofirda yurganlar, butun dardmanlar bo'lsa, dardiga shifo topsin. Kasalmanlar bo'lsa, ilohim, Allohim shifo bersin. Bizni kuzatib turgan akalarim, farzandsizlar bo'lsa, farzand ato etsin. Mana shu yerda o'zini rizqidan orttirib, ehsonlarda monetalar orqali, ehsonlarda kartalarga orqali mana shu xalqimiz birgalikda mana shu qizimizni yomon kunida ozgina bo'lsa ham e'tibor qilgan, duolar qilgan har bitta insonlarni uyida to'y tomosha bo'lsin. Topganlari faqat va faqat yaxshilikka ato etsin. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, bundanda bir chiroyli ehsonlar qilishda yelkama yelka nasiblar qilsin. O'z rizqidan orttirib, o'z tashvishdan, o'z bolalarini, o'z oilasini rizqidan orttirib, mana shu efirimizda ehsonlarda e'tiborli bo'lgan, ishtirok etgan barchamizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammamizga jannatlardan ato etsin. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, to'y tomoshalarda ko'rishlar nasib qilsin. Musofirda yurgan musofirlarim, akalarim, opalarim, boshlaring omon bo'lsin. Nasib bo'lsa, mana shu qizimizga bir berdinglar, Xudoyim sizlarga ming qilib bersin. Ehsonni mukofoti ehson bo'lsin. Hech kimni uyida yomon kunlar bo'lmasin. Faqat va faqat to'y tomoshalar, doktorga, milisaga, og'riqli joylarga hech qachon ishlaring tushmasin. Suv balosidan, o't balosidan, dunyoni tashvishlaridan hammasini Xudoyim o'zi asrasin. Xudo xohlasa, har bitta mana shu yerda bizni kuzatib turgan insonlarni uyida o'g'illarini sunnat to'ylarida, o'g'illarini cho'chaq to'ylarida xizmat qilishlar nasib qilsin. Amin, Allohu akbar. Amin, Allohu akbar. Как настроение? Четкое настроение. Bizga ruxsat. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, bizga tushgan protsentlar, o'tgan safar ham shunday dedinglar, tayyorlab berganman. Bundan keyin ham o'zimizdan qo'shib, Zamira bilan birgalikda, bizga birovni rizqi kerak emas. Biza shu qizimiz tuzalib ketsa, xursand bo'lamiz. Biza mana shu qizimizni ozroqgina bo'lsa ham oyoqqa turib ketishiga harakat qildik. Qo'limizdan kelgancha yordam berdik deb o'ylaymiz. Hamma настроение si zo'rmi? Nasib bo'lsa, ertaga xotira va qadrlash kunida o'tib ketgan ajdod avlodlarimizni borib yo'qlash, borib ziyorat qilish hech qaysilaringni eslaringdan chiqmasin. Bugun juma kuni qilgan ehsonlaring jannatdan sizlarga bitta kalit bo'lsin. Jannatdan Xudoyim sizlarga ato etsin. Qolgan eng katta baxti ham kerak emas, hammamiz jannatga bo'laylik. Akalar, bergan rizqlaringga rozi bo'linglar bu qizga. Xudo xohlasa, tuzalib ketsa, shunaqa bir xursand bo'lasizlar. Как эмоции, Замира? У меня очень страшные эмоции. Очень круто. Круто, да? Круто очень. Jonlaring sog' bo'lsin. Salomat bo'linglar. Ertaga videosini kutinglar. Zamirani ham atagani bor, meni ham, sizlarning nomlaringdan shu qizimizga kamini Xudoyim to'ldirsin, biz ham tashlab qo'yamiz. Barcha ehsonda xizmat ko'rsatgan akalarimiz, yordam bergan opalarimiz, sizlarga отдельно bitta rahmat aytib qo'ymasam bo'lmaydi. Mana shu yerda ko'rganimga bitta-bitta aytaman. Amir 511, Burgut akam, Voyn akam, Alex tog'am, Feruza, Ser tog'am, Alloh rozi bo'lsin, mashalloh. Feruza Mi, Black Star, Full Power, Borzi akam, Ali akam, Boza tog'am, Mustafo, Navruz, Udalet account, Shah, Yolg'on Dunyo, Uzbek New York, Saida, Imran, Sardor, Burgut 511, Start, Drift, Sample, Pengvin, Nulun, Meri Yusuf, Panda, Navoiy, Abdulibima, Zafar, SS, Zarif tog'am, Olim aka, Murotov, Nato, Fati, Otajon, Arabik, Meri, Hayotbek, Bek, Bro, Jurayev, Shoh, Xuligan, Dilshod, Rais, Aksent, Karol, Bek, Pustoy, Volk, Azamat, Yetti, Bobo, Frozen, Sulton akam, Legenda, Uzibi 30, Eldar, Ali, Parviz, Azamat, Ahli, Xos Soqchi, Katya, Achi, Ruslan, Amor Fati, Max, Visim, Seles, V8, Zodagon, BMW tog'am, Hakim, Asmo, King, Manzura, Otash, Bahoir, King, Dushamaya, Bahor.